O'z davrining ixtiros ramzi sanalgan Kleopatra dunyoda barcha erkaklar kim bo'lishidan qat'iy nazar menga bo'ysunadi va meni sevadi degan gapni ko'p bora aytar ekan. Buni eshitgan Gerodot Kleopatra'ning o'zini ko'rib, dunyoda bundan ham xunuk ayol kam bo'lsa kerak degan gapni o'zining tarix asarida yozib qoldirgan. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi video roligida bundan-da qiziqarli ma'lumotlarni sizga taqdim qilish niyatida hozirgi faktlarni boshlaydi. Suvosti dunyosini shu kungacha eng bilimdoni sanalgan Kustoning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, agar dengiz mushugini kemaga olib chiqib, shu yerda u boqilsa va u dengizdaligini sezib tursa, bu endi tabiiy hol. U 6 soatdan keyin halok bo'lar ekan. Alkogolli ichimlik ichib mast bo'lgan odam achchiq qahva ichsa o'ziga keladi degan gap mutlaqo noto'g'ri. Sababi alkogoldan keyin qahva inson yuragini battar zo'riqtirib, uni og'ritib qo'yadi. Ko'p iste'mol qilinsa, qahva nazarda tutilyapti. Bu ko'ngilsiz va fojiali holatlar bilan ham yakunlanishi mumkin. Erkak kishi butun umri davomida o'rtacha umrni hisobga olganda, buni 65 yil deb hisoblasak to'g'ri bo'ladi bizningcha. 8 metrgacha bo'lgan uzunlikdagi soqol olar ekan. Olimlarning fikriga ko'ra, inson sochlaridan yasalgan arqon boshqa iplarga nisbatan o'ta chidamli sanalar ekan. Buni bilmasligingiz aniq. Inson sochlaridan o'ralgan arqon 400 kishini bemalol ko'tara olar ekan. Bu degani deyarli 32 tonnalik yukni ko'taradi degan gapdir. Yer yuzida shu kungacha insoniyatga ma'lum bo'lgan jonzotlar ichida faqat jirafalargina shoxi bilan dunyoga kelar ekan. Bu holatni esa dunyodagi hech qaysi shoxli jonivorda bugungi kungacha kuzatishmagan. Dunyo olimlari shuni isbotlashganki, tug'ilishni nazorat qiladigan dorilar, ya'ni homilador bo'lmaslik uchun iste'mol qilinadigan dorilar e'tibor bering, gorillalarga xuddi insonga ta'sir qilganday ta'sir qilar ekan. Buni tushundingiz degan umiddamiz. Avstraliya shu darajada hayvonlarni sevishini hozirgi ma'lumotda bilib olasiz. Bugungi kunda mazkur mamlakatda 200 milliondan ortiq yovvoyi quyonlar borligi qayd etilgan. Bu yerga ushbu yovvoyi quyonlar 1859-yilda Yevropalik dengizchilar tomonidan olib kelingan. O'sha paytda ular soni tasavvur qiling 12 juft bo'lgan xolos. Dengiz qisqichbaqasini quritilgan tuxumlari buni bemalol ikra deyish mumkin. Agar kimyoviy ishlovsiz quyosh nurida quritilib saqlansa, 2 yilgacha ichidagi tuxumlar tirikligicha saqlanar ekan. Shu 2 yil davomida ular suvga tushsa, e'tibor qiling, yana tirilib o'sishda davom etar ekan. Bu haqiqatan mo'jiza. Insoniyat o'ziga kerak bo'lgan nimadir bo'lsa, nimaligidan qat'iy nazar, uni oxirgi tomchisigacha oladi. Bu endi isbotlangan faktdir. Yana bir isbotni keltiramiz. Sigirlar dalada hech qanday zo'rlashsiz boqilsa, hech eshitganmisiz? Sigirlar 30 yil umr ko'rar ekan, ammo fermada ular uzog'i bilan 7 yil yashashadi xolos. Angliya tarixida eng yosh premyer-ministr William Pitt hisoblanadi. William Pitt bu lavozimga 1783-yilda ko'tarilgan bo'lib, bu vaqtda u 24 yoshda bo'lgan. Turfa olamni kuzatib boring, yangi va yaxshi ma'lumotlar oldinda.